Yulduzli tunlar, agra, yo hayot, yo mamot. Kampir hali ham boshdan oyoq oq kiyib, o'g'li Ibrohimga aza tutib yurar edi. Faqat qaddi avvalgidan biroz bukchayganroq, lekin ko'zlari Boburning yuziga tushganda, uning og'ir kasalga o'xshab sarg'ayib qolganidan qanoat hosil qilganday mamnun yiltiradi. Eshikog'i Muhammad Dulday Malikani so'roqqa tutib, suiqasdga yana kimlar ishtirok etganini surishtira boshladi. Suiqasd emas, bu intiqom. Podshohingiz to'kkan qonlarning qasosi bu. Menga yordam bergan oshpaz ham, Ahmad Choshnagir ham, Kaniz ham botir qasoskorlar edi. Hammasi mardlarcha jon berdi. Endi navbat meniki. Men o'g'limning dog'ida kuyib kul bo'lganman. Endi qo'llaringdan kelsa kulimni ko'kka sovuringlar. Malika saroyda hamma tushunadigan farsiy tilda gapirmoqda edi. Ayonlar nafaslarini ishlariga olib yerga qarashdi. Malika bir o'limni bo'yniga olib kelgan. Endi har bir so'zni o'qqa aylantirib yoviga dadil otar. Boburning g'azabga to'lib jallod chaqirishini, qurolsiz onaga qarshi barcha qurollarini ishga solishini istardi. O'shanda ma'naviy g'alaba Malika tomonda bo'lar. Uning dovyurakligi og'zidan og'izga o'tib, odamlarning ehtiromini qozonar edi. Buni Bobur ham sezdi-yu, o'zini bosib Malikdod Koroniga qaradi. Bu qanday yo'sumanlik? Shunchalik o'ch olish niyatingiz bor ekan, A'lo hazratning inoyatlarini nega qabul qildingiz? Niyatimga yetishim uchun shunday qilishim kerak edi. A'lo hazrat sizni mo'tabar onamizdek e'zozlang deganlarda yig'lab minnatdorchilik bildirganingizni bizning yodimizdan chiqqan emas. Men u payt nafratim zo'ridan yig'lagan edim. O'g'limning kushandasiga ona bo'lishdan qiynalib ko'zim yoshlangan edi. Yo al-Hazar, axir siz ham Muhammad ummatsiz, muslimasiz-ku. O'g'lingiz bularga qarshi necha barobar katta kuch bilan chiqqanini bilmasmisiz? Bular mag'lub bo'lsa, o'g'lingiz yovlarni ming jonlaridan birini ham qo'ymas edi. Siz Sulton Ibrohimning qanchalik shafqatsiz bo'lganini bilar edingiz. Agar sizda insof va iymon bo'lsa, qo'lida qilichi bilan ochiqchasiga jang qilgan sarkardaga yashirincha zahar bermas edingiz. Men ayol kishiman. Qilich ko'tarib jang qila olmayman. Ana o'sha zahar mening qilichim edi. Fotihlar Panipatda ming odamlarning o'limiga sabab bo'ldi. Bu mamlakatning yana ko'p joylariga ajal urug'ini ekdi. Men kabi minglab onalar hozir motam tutib ko'z yoshi to'kib yuribdi. Qancha kelinchaklar beva qolib o'zlarining erlarining jasadlari bilan birga olovlarda yondiryapti. Menga bergan zahar ana o'sha ajalning urug'idan tayyorlangan edi. Unga beva bechoralarning achchiq ko'z yoshlari ham qo'shilgan edi. Malikaning so'nggi so'zlari Fotih beklarga ham tegib ketdi. Sersoqol bir bek o'rnidan sakrab turib, Boburga ta'zim bilan murojaat qildi. Hazratim, bu yalmog'izning tilini og'zidan sug'urib olmoq kerak. Shunday ma'lumlik ustiga yana buncha gap. Mayli, meni qiymalab tashlasinlar. Men qo'rqmayman. Bobur baydani beklar istagandek qiynoqlarga solib o'ldirtirsa-da, el ulus nima deyishini o'ylar ekan. Lob etib Hirotdagi Xadicha begim esiga tushdi. Makkorlikda u ham baydadan qolishmas edi. Nevarasi Mo'min Mirzoning o'limiga sabab bo'lgani ko'pchilikka ma'lum edi. Shunga qaramay, Shayboniyxon uni Mansur baxshining ixtiyoriga topshirib, dahshatli qiynoqlarga solgani juda ko'p odamlarning nafratini keltirgan edi. Boburning o'zi bundan bir haftagina oldin xilvatxonada xotira yozib o'tirganida Shayboniyxonning bu ishini jirkanib qalamga olgan edi. 5 kunlik o'tar dunyoda Shayboniyxon bundoq ablahona ishlar bilan yomon ot qozondi degan satrlarni o'z umr kitobiga bitgan. Bobur endi mana bu qurolsiz onaga qanday chora ko'rishi kerak? Qanday qilsa odamlarning nafratiga emas, hurmatiga sazovor bo'ladi? Beklar hamon baydaning o'ldirilishini talab qilmoqda edilar. Malikaga zindan tikilib turgan Bobur so'nggi takliflardan baydaning rangi o'chib, yuzi ko'kimtir tusga kirganini ko'rdi. Shunda Muhammad Duldayning ishorasi bilan beklar jim bo'ldilar. Bobur Malika tushunadigan farsiy tilda: Beklar taklif qilgan jazolar barchasi asosli. Biroq xiyonatchi Malikaga bularning hammasidan ham og'irroq bir jazo bor. Bu xonimning gapiga qaraganda hamma yetim va yesirlar uchun joni achir emish. Zaharni o'shalarning ko'z yoshlaridan tayyorlagan emish. Biroq buning o'g'li Ibrohim Lodi el ulusga ozmuncha zulm o'tkazganmi? Ozmuncha odamni yetim va yesir qilganmi? Ibrohim sababchi bo'lgan ichki urushlarda har yili qancha odam halok bo'lgan edi? Janob Koroni, siz bilsangiz kerak. Hazratim, menda hisobot bor. So'nggi 3 yil davomida Sulton Ibrohim boshlagan ichki urushlarda bizdan 120 ming odam halok bo'lmishdir. 3 yilda 120 ming,
Ibrohim Ludi esa 10 yildan ortiq taxtda o'tirgan. Hindistonda odam ko'p, 100 mingga ichki urushda halok bo'lsa, Ibrohim yana 100 mingini pulga yollagan. Agar Ibrohimning onasi bo'lmish bu xonim o'lgan navkarlarga-yu ularning yetim yesirlariga astoydil jon kuydirsa, nechun 100 minglab odamlarning behuda o'lib ketishlariga yo'l qo'ygan? Nechun o'g'lini bunday nojo'ya qirg'inlardan qaytarmagan? Men faqat ona edim. Podshoh o'g'limga amr farmon bera olmas edim. Nojo'ya ichki qirg'inlarni to'xtatishga amr farmon bermoq uchun mana biz bel bog'ladik. Tangridan umidimiz borki, bu ulug' mamlakat endi yagona markaziy davlat atrofiga jipslashgusidir. Biz Hindni obod va qudratli qilmoq orzusidamiz. Bizga hamkor nafas Hind beklari, fuzalolari, hunarpeshalari ko'p. Bizni zaharlab o'ldirmoqchi bo'lgan bu makkor xonim uchun eng og'ir jazo shuki, biz mana tirikmiz. Bu xonimning o'zi-yu o'g'li qila olmagan ulkan ishlarni biz qilmoqdamiz. Malikdod Qoroniy birdan yengil tortib: Hazratim lutf qildilar. Malika shu darajada beva bechoraga jonkuyar bo'lsa, Abdukarimbek Baydaga yaqin bir joyda o'tirgan Shig'ovul sakrab o'rnidan turdi. Bobur unga buyurdi: bu malikaning barcha mol va dunyosini musodara qilib, jamna bo'yida bir buqa-yu xayr qurdiring. Barcha xizmatkorlari o'sha buqada xizmat qilsin. Malikaning butun boyligi, mol va dunyosini yetim yesirga xayr ihson qilib ulashsinlar. Bosh ustiga. Malikani to umri yetgunicha tirik saqlash ham sizga topshirilur, janob Abdukarimbek. Tirik. Boshqa ayonlar ham tajjublanayotganini ko'rgan Bobur ovozini ko'taribroq gapirdi: Malika bizning bundan keyingi zafarlarimizni ham ko'rsin. Yomonlikka yaxshilik qilish mard kishining qo'lidan kelishiga amin bo'lsin. Agar Malikada vijdon bo'lsa, o'g'li qilmay ketgan ishlarni biz qilganimizni ko'rib, vijdoni azoblansin. Agar vijdoni bo'lmasa, ichida faqat baxillik chayonlari bo'lsa, bu chayonlar o'zini chaqib yotaversin. Malikaga bundan o'zga jazo munosib emasdir. Bek va ayonlarning pichir-pichirlar orasida allakimning Hazratim tantalik qildilar. o'z o'lmini ham o'tkir bir qurolga aylantirmoqchi bo'lib kelgan Malika Bayda endi bu qurolidan ayrilganini sezdi. Shu paytgacha u ajali yetganiga shubha qilmas edi. Endi birdan yana yashash umidi paydo bo'ldi. Malikaning o'lim sovg'idan muzlagan qalbiga hayotning iliq nafasi tegdi-yu, ko'nglini bo'shashtirib yubordi. Malika yuzini qo'llari bilan to'sib, yelkalari silkina-silkina yig'lay boshladi.